Talantli hamda taniqli o'zbek shoirasi Zulfiya Isroilova 1915-yilning 1-martida Toshkent shahrida Isroil temirchi oilasida tug'ildi. Shoira 1922-yildan 1931-yilgacha maktabda, so'ng 1931-yil 1934-yillar orasida qizlar bilim yurtida tahsil oldi. Mehnat faoliyatini juda erta boshlagan Zulfiya xonim deyarli bir umr jurnalistika va nashriyot sohasida ishladi va 1935-1938 yillarda Til va adabiyot instituti aspiranti bo'ldi. Atoqli shoirimiz Hamid Olimjonning suyukli rafiqasi bo'lgan. Bugun tunda kelarmish bahor. Derazangdan mo'ralab asta, gul yuzingdan bo'lib shikasta, uzun qishga siltab qo'lini, ham qalbingdan boshlab yo'lini, 9 oyki yelarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Qoru muzni suvga g'arq qilib, izg'irinni butkul tark qilib, eshitgandek mening nolamni, guldastaga o'rab olamni, tushda boshing silarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor.